Mislar, sokseden GM maşın GM'de sokasılar çünkü bu hama sababçı GM'de özler bulup. Doğru mu ne dediniz? Bu akçı. Akı akçı. Başka? 39.700. 39.000 ha. Hangi akkalı çıkarım şimdi? Dengi. Bunu hama yok taze. ABS var mı yok? Beza beza. İçleri? Bu GM tıraları kovdu aldı. Yaklaşık bu meydeyken. Nakla cüda kımmat. Neyse hakkında ne var diye malumat veriyoruz. Yılı ne çeke? 2016. Yani köpçülük hazır, nakpulu yok ki. Köpçülük variantke soruyordu da ablanışılır. Variantken beri uğrasın mı? Variant yok, fakat nakpulu, giriş aldı. Bolay nak neç pulu naktı ki? Telefon kısa, telefon geliş olur abi. Aytın gözü neç pulu diye bozor soruyordu. Bozor soruyor attı. 10 yarım, 10 tur. Başka neç pulu veriş gerek maşını? Yo karım, yani kras kas var yok ligin açsız bol. Umma hamas top toza kaç ka? Gaz koyulun koyulma gən. Gaz koyulma gən benzin senesi yaxşı. 95 milyon ha. Kras kas toza. Bir kursat otelik. Gazı 90 tal gaz. Xulas motorni açıp koyulma oşa motor doğru 1.5 motor her daim kovulup tutma doğru. Sanın главный ABS'i var. Kras kas top toza. Assalomu alaykum hurmatli obunachilar, chapchaning salom, kayfiyat yaxshimi? Xullas, bahor bugun 12 mart, haftaning yakshanba kuni va nihoyat Jizzax moshin bozoridamiz. Hurmatli obunachilar, anchadan beri moshin bozoriga chiqmagan edik. Ko'pchilik obunachilarimiz Jizzax moshin bozoridan chiqaring degan obunachilarimizga ajoyib video bo'ladi. Bo'lmasa biz bir boshidan moshinalarni ko'rib chiqamiz. Qani qanaqangi narxlarga ega? Katta bolalar moshinasi qanaqa, kichkina bolalar moshinasi qanaqa? Jizzax moshin bozorida narxlar qanday ekanligini albatta videomizni oxirigacha tomosha qilsangiz bunga ham bo'las, bo'lmasa biz obzorimizni boshladik. Bir boshdan mashinalarni narxini tanib chiqamiz. Kimdan mashina aka? Sizdanmi? Nech pul deyapsiz? Ha, kraskasi bormi yo'qmi mashinaning? Yo'q, aka, pachka yangi bo'ladi. Pachkami? Umuman kraskasi yo'q. Yo'q, salonda qanday kiyimsiz? Bor edi, hammasi graf. Yo'q, qarang, men kraskasi bor yo'qligini aytsangiz bo'ldi. Umuman hammasi topdi o'zi pachka. Gaz qo'yilgan, qo'yilmagan? Gaz qo'yilmagan, benzinda hali. Mana qarang. 3 yılga olsa 67.239 qilib bersa, mana grupa qilib ayta olasiz. 67.200 qilib bersa, 7000 so'mdan ketadi 3 yilga. Agar 5 yilga olayotgan bo'lsa, 69.500 qilib bersa, 5000 so'mdan ketadi. Oyiga 5700 dan tushadi. Shundaymi? Oylik to'lov. 3 yildan 7 yilgacha bo'lgan. O'sha muddatni ko'rib, 3 yilgacha 7 milliondan ketadi. Xullas, qarang, mashinaning sasiyasi haqida ma'lumot beradigan bo'lsak, ABS bormi yo'q mashinaning? ABS bor, hamma narsa. ABS bor, Elegant Plus, to'g'rimi? Chiqmaysiz. Qancha yurgan mashin? Serigonda, salonda serigacha. Hali qancha yurmagan, ha? Kraska topdi o'zi. Qolgan o'zimga bersangiz. Tak. Hurmatli obunachilar, katta bolalar. Xullas, hurmatli obunachilar, 7 yilga boshiga 71 million 760. Xullas, 71 million to'laysizlar boshiga 7 yilga va 7 yilga oylik 4 million 300 dan tushar ekan. Ha, 6 yilga esa 4 million 600 ga. 5 yilga esa 5 milyon tushadi, 4 yilga 5 milyon 700 ga, 3 yilga 7 milyon atroflarga tushar ekan. Boshlanish to'lovlari esa 3 yilga 67 milyon, 4 yilga 68 milyon, 5 yilga 69 milyon, 6 yilga 70 milyon, 7 yilga 71 milyon atrof to'lasangiz, mana shu katta bolalar mashinani minishingiz mumkin. Orqalari. Xo'p. Mana hurmatli obunachilar, va keyingisiga o'tamiz. Hurmatli obunachilar, Nexa so'raganlarga ham Nexa'ni tanishtirib o'tamiz. Salonga qay yaxshimisiz? Nexa sizdanmi? Yili necha aka yaxshimisiz? O'zingiz yaxshimi? Narxini tanishsak bo'ladimi? Kraskasi qanaqa aka? Kraska 3 krillada bor, 10 krillada. 10 krillada kraskasi bor, ha? Yana gazi nechtalik? Gazi 100 talik. 100 talik metan. Motor nechchi buni? 1.6. 1.6 motor, ha? 1.6 motor. Qolgan joylari to'xtadi o'zi. Qolgan odam 248000 yurgan. 248000 yurgan. Halol probeg, ha? Halol. Variant ham berasizmi? Variant ham beriladi. Petnosi bitta, shu tomonda kraskasi bor dedingiz. Bitta emas, kraskasi bor shu turlarda. Hurmatli obunachilar, nima deysiz Nexaga? Ko'pchilik hozir mashina narxlari ko'tarilib ketgan. Mashina, mana shu Nexaga qiziqqanlarga, mana 2016-16 yildagi Nexa, kraskasi bitta, mana shu tomonda kraskasi bor ekan. 2016 probeg 250 ming, narxi 95 million so'm. Aka, naqdga 95 millionmi? 94 ga beramiz. Naqdga 94 million. Bo'lsa 94 ga beramiz. Hurmatli obunachilar, mashinaga shunchalik oshib ketdi. Gap yo'q lekin. Tak, xullas kredit ham chiqsa bo'lar ekan, 23 million boshidan to'laysiz. Keyin oy-moy 3 million 400 qanchadan oy-moy tushadi?
Ha, kraska bitti maşı orada. Sasyanası mı dedi? Sasyanası maşın diye akşam, lakin nakh kılmadı. Şunusu var. Kılmadılar onları sökmesinler. Çünkü nakh ne olamana şundey. Maşın bazarda bırık dursunlar. Central nakhlar 18.000, 19.000 elegantlar polislerdi. Mangtefon, işte uzunu, radnoy mangtefonu. Şimdi neksege tarif berişi mümkün mü dedi? Hamma biladi, xullas 1.6 motor ekan. 100 tali gaz var. Şimdi ben hurmatli obunachilar kısa video qilib o'tib ketyapman. Mana sasyanasi 95 milyon, nahka 94 milyon berar ekan. Mana taglari, balonlarning holati o'rta holatda. Taglarini ham sasyanasi yaxshi. 95 milyon ha. Olmasa kobutdan sotilsa kerak ha. Ha. Xullas, hurmatli obunachilar telefon nomerini ham chiqarib o'tmayman. 95 million. So'kaldi ekan telefon. Assalomu alaykum. Kobut kimdan aka? Narxini tansak bo'ladimi? Ha? Narxini tansak bo'ladimi? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz, sog' bo'lasizmi? Yili nechta aka? 20. 20? Ha. Gaz qo'yilganmi? Ha, qo'yilgan. 1.5 motor bular ha? 1.5. ABS bormi yo'qmi aka? Bor aka. 20 aka. ABS super kansan ABS. Kraska qanaqa? Toza aka kraska. Kraskasi toza. Bir ko'rsatib o'taylik. Gazi 90 tal gaz. Xullas motorni ochib ko'rmay, o'sha motor to'g'ri 1.5 motor har doim Kobalt motori. Sam glavni ABS bor. Kraska top toza. Mana balonlarning holati yaxshi. Shunqaq qo'yilgan ekan-a. Mana ishlarini ham bir ko'rsatib o'rsangiz. Qayerda mashinasi aka? Shahardiki. Bo'lib berishgan beraverasizmi? Bo'lib berishgan? Faqat naqdganmi? Ishtirgan. U ikkinchi pozitsiyasi o'ziga kerak, Aziya variant. Ikkinchi pozitsiya Aziya variant bu. Nechta pul deyapsan narxini? 140 million. Naqdga 140 million. Kelishilgan joylari? Bir yüz on bin so'm halol probek. Gazi o'rnatilgan. Ular ishlarni ko'rsatib o'tdik. Orqa tonirovkasi bor. Ruxsat qachongacha? Yo, bunda ruxsat beskonechni. Xullas, nima qilamiz? Telefon nomeringizni qoldirasizmi? Qoldiramiz aka. Ayting telefon nomerini. 90lik. 90lik? 487 86 99. Hurmatli obunachilar, eshitdingiz? Variantga yo'q aka? Yo, naqd aka. Variantga yo'q. Naqd. Hurmatli obunachilar, yo'q, yoqadigan bo'lsa, aka, bo'ladigan oxirgi narx necha qilib berasiz buni? Mashinani? Agar obunachilarimiz telefon qiladigan bo'lsa, 138. Boshidan 5000 6000 dollar borlar. Bo'lmaydi-a? Ha, naqdga. Savol yaxshimi? Qani aka, bitta ma'lumot beraylik. Qayer mashinasi? Gulistonning mashinasi. Gulistonnikimi? Tirichlikmi sizniki? Yo'q, dehqon. Dehqon, ha? Kraskasi qayerda? Kraskasi petnonlar bor aka, bir ekta. Mana sirashning udari yo'q. Ha, sirashning udari yo'q. Aka, mana uni yili necha deydingiz? 2020. 2020-a? Mana yerda ozgina nimasi bor ekan, uni necha sirashning deydimi? Bufer ha? Ha, bufer. Xo'p, buning yonida mana kruz bor. Xullas 20 yili 2009. 2009. Kraskasi qanaqa? Reksa petnosi bor unaqa. Qaysi tomonda petnolari bor? Eshikda bor. Kirloda bor. Eshikda i kirloda. Eshikda i kirloda bor. Ha. Oldorqa tonirovka. Ruxsat qachongacha? 11 oyda. 11 oy. Motor necha bo'ladi kruzlarda? 1.6. 1.6 bo'ladi, bir ko'rsataylik qani. Oching chaqa. Mana. Ekotek. Aka 11 ming so'm so'rayapsiz. 11 ming. Motor haqida ma'lumot berib yuboring. Shu motor yaxshi, moy yemaydi. Aha. 1.6 motor. Gaz? Gaz yo'q, benzinda. Benzindan? Gaz qo'yilmagan. 100 ga qancha benzin yapti? 100 ga 17 da. 100 ga 17. Akklimatorlar holat qanday? Yangi, tashdi. Yili necha dedingiz? 2009. 2009. Hurmatli obunachilar, narxini necha pul deyapsiz? 11 ming so'rayapsiz. 11 ming. Balonlarning holati? Balon holati yaxshi. Orqa old tonirovka ruxsati. Ikkinchi sam glav mana lyuki bor. 11 ming dollar. Lyuki bor. Shunkasi bor. Ishlarni ham bir ko'rsatib o'taylik. Og'a, keng. Ishlarni bir ko'rsatib o'raylik. Assalomu alaykum. Uzr aka, bezovta qildik. Tak.
Mana hurmatli obunachilar, ichlarining ko'rinishi avtomat korobka, koja salon. Так, ABS bor a bunda? Bor. Abagrev sideniya? Bor. Abagrev sideniya bor. Yana nimalar bor aka? Cruise control bor aka. Cruise control, look bor. Yurgan qancha dedingiz? 200 ming. 200 ming salonda holati. Orqa tomondan bir ko'rsatib o'taylik. Bular gaz qo'ysa bo'ladimi? Bo'ladi. Mana qarang, ichlari va salon holati ham chista koja. Avtomat. Aka, bo'lay narx necha qilib qo'yasiz ularni narxga? Endi ko'pchilik hozir narx puli yo'q-ku. Ko'pchilik variantga so'raydi-da obunachilar. Variant ham beraverasizmi? Yo, variant yo'q, faqat narx puli kelishadi. Bo'lay narx necha pul narxga? Telefon qilsa, telefon kelishaveradi. Ayting o'zi necha pul deb bozor so'rayapti. Bozor so'rayapti. 10.5, 14 atrof so'rayapti. Mana bir aylanib ko'rsatib o'taylik. Mana, hurmatli obunachilar, mana ikkinchi qayrilish chiroqlariga ham mana. Lekin tonirovkasi juda yarashib turibdi kruzni o'ziga. Mana orqalarini ham bir ko'rsatib o'taylik. Xullas, mana shunday. Rahmat aka. Keyin Rahmat aka. Telefon nomeringizni aytdingizmi? Yo'q. Ayting telefon nomeringizni. 91lik. 91lik? 020. 020? 5070. 50. Ta, hurmatli obunachilar, xullas Jizzax mashin bozorida katta bolalar mashinasi. Assalomu alaykum, yaxshimisiz aka? Narxini tansak bo'ladimi? Gentran. Yili necha? Mana bu. Bu 23 yangi pochka. Buchi. 19. Pitno kraska qanaqa ularda? Bu qaysi varianti? Bu pochka, birinchi pochka. Birinchi pochka pochka. Style. Gaz qancha yurgan bu? 176 km. 176. Xullas salondan nimagacha da, to'g'rimi, uygacha. Rang oq. Rang oqlarni katta bo'lgan mashina dedim, demaydimi? Qoralarni hurmatli obunachilar, qorasi oldi orqa tonirovka bo'lsa, u katta. Xo'p, aka, buni hamma yoq toza, ABS bormi yo'qmi? Beza-beza. Ichlari menimcha hurmatli obunachilar, sizlarga hamma joyini to'liq ko'rsatishim shart emas, gentlemen bilsalaring kerak. Shu mexanika faqat Abagrev sidenasi bor ekan, 175 km yurgan. Endi buni variantga ham berasiz. Boshiga necha pul berish kerak? Ha, aka, boshiga necha pul berish kerak? Boshiga 39 million 700. 39 million 700 bersa chiqadi. Keyin necha yilga berasiz? 3 yildan 7 yilgacha. 3 yildan 7 yilgacha. 3 yilni bir hisoblab beringchi. 3 yillik 6 million 200. Boshiga 39 million 700. 39 million, ha. Rang qoqqal chiqam shunda? Rang. Ha, mana hurmatli obunachilar, sassanasi. O'zining radnoy balonlari. Xullas, o'zgartirish kiritilmagan, shu salondan qanday kelganmiz shunday turibdi. Oynalar qora etilgan. Orqasi. Mana. Keyingisini, keyingisini narxini bir tanishtirib o'taylik. 2019 110 ming yurgan. Narxi 150 ming. Gazi bor. Gazi bor. Buni narxi necha pul? Narxga? Bu 174 ming. 174. А бунусы болыпты? 150. Нимага шундай бу юрганмы? 2019 ке бу. 2019, ха, 2019. Мына азык петнолары бар экен, а? А, бу. Краскасы кайерда бар яна? Краскасы калды. АБС бармы, жокмы? АБС бар. АБС бар. Хуллас аймой канчаган түшөт бунду? Башыдан неч пул төлөйдү? 39 төлөйдү, 5 миллион 100 миңден алды. 39 миллион 400. 39 миллион башыга төлөйдү. 5 million 100 million olish. Oyiga. Necha yilga? 3 yil. Ishga qanaqa o'zgartirishlar kiritilgan buni? Bu eng oddiy variantida Gentran, to'g'rimi? Birinchi pochka. Gaz qo'yilganmi? Gaz qo'yilgan. Nechtalik? Nechtalik gaz. Qaysi pochkasi? Birinchi pochkasi. Birinchi pochkasi. Gaz qo'yilgan, birinchi pochkasi gaz. Xullas, hurmatli obunachilar, mashin bozorga ancha chiqmadim, sizlarga bir to'liq ma'lumot berib o'tmayman, shunchaki narxlarni tushuntirib o'tayapman, albatta. Shu gap. Nomeringiz necha aka, yoqadiganlar bo'lsa telefon qilib borish mumkin? 94lik. 181. 181. 98 98. 98 99. Sog' bo'ling aka. Qayer mashinasi? 98. 98 98. Qayerdagi mashina? Jizzax. Jizzaxdagi. Variantga ham beriladi xullas. Variant, naqdga ham, vik hammasi bor. Hammasi. Rahmat. Xullas, Nexia 3lar ham bor ekan. 2018 Euro variant. Bu
Avtomat mı? Kraskası kanaka? Kraskası toza. Kraskası toza, avtomat. İşler tuning kılınken mi? O zaman? Şano, tablolar uzatılgın ekene. Apşikola kılınken ekene çetleri. Avtomat karupke. Gaz unatılgın mı? Gaz var ya. Ne işlerlik? 80 talik gaz. Karan bu, bitta zaprakta neç kilometre yaptı? 300 kilometre mi? Oo. Motor 1.5. Gentra, Cobalt, hammasining motori bir xil, bilsalaring. Mana. Kraskasi toza dediz. A bunga qancha berish kerak boshiga? Ey, oyma qanchadan to'laydi bunga? Grafika. O'rtacha, aka, o'rtacha. 135 million. Tan narxi. Tan narxi. 12800. 11800. Olik to'lov qanchadan tushdi shunga? 4 million qancha tushdi? 4 million atroflari. Başka o şeyin de kaç bir yaşayarak? Başka 35, 36 milyon. 35, 36 milyon. En arzda maaşın neresi kaysalar? Nergisi mi? Bir euro variant mı diyeyim bana? Ya bu ya. 83. Tak, uzun narkı 118 milyon sonrakan. 2018, 83, probeyi 143 milyon yürgen. Kraskası ne kadar bunun? Kraskası nargı eşit de var. Nargı eşit de var, motor şu buruk beş, gaz unatılgın bunge? Gaz var. Gaz var. 80 talik bunda ya? Bu mekanik ya bu ha? Mekanik ya. Sal arzonroq variant. O şimdi başka neç pul tölep, oy moy neç pul tölepdim ya. 28 milyon tölüydü, 4 milyon 200 ay. 28 milyon tölüydü başka, 4 milyon 200 ay. 5 yılga 3.082 milyon. 5 yılga? 3.082 milyon. Rahmat, telefon nömeriniz aytasın? 94'lük. 181. 181. 98. Rahmat eken. Xullas, egasi yok eken, şu atrofda yürgen. Tak, Marat aka eken, nömerleri hem bor eken. Xullas, Gentra 3. pozitsiya 2022 yıl gazda. 19 bin kilometre yürüyen, narxı 210 milyon som. Kreditken berler eken, 7 ilge, 3 ilge, xullas 47 milyon atrafta öylesengiz, 3 ilge, 7 milyon 592 milyon sonu çörek. Yobana. 7 ilge, 52 milyon beres, 7 ilge, 4 milyon 700 den töyle borar eken, 7 ilge. Gentry, 2000. 2000? 22. Evet, ne var böyle yaptım maşınlar ki? İşler aşık mı kan? Lekin ozgina ishlarga avtomat ABS bormikan yo'qmikan? Bo'lsa kerak, abagrev sidenlari bor, avtomat monitor o'rnatib qo'yilgan. Mana tepa holatlari selofanda turibdi. Xullas, o'ylashimcha bu benzinda bo'lsa kerak. Xullas, to'g'risini aytsam, qo'ying, Gentra'ni ko'rsatmayin. Oddiy-oddiy arzonroq mashinalardan ko'rsatib o'tay, Nexia'lardan, ha? Nima deysizlar? Xullas, katta bo'lgan mashina qimmat ancha, 18 ming dollar. Mana bu tomonda ham katta. Aka, kimdan mashina Nexia? Gentralar. Mana yana bitta katta bo'lgan mashinasi. Aka Gentralar kimda? Xullas, ko'pincha shu videolarimiz katta bo'lganiga o'tib ketyapti. Qora Gentralar ko'ryapmiz. Gentralar kimdan aka? Assalomu alaykum. Narxini tanishtirsak bo'ladimi? Yaxshimisiz? Sog'ingiz yaxshimisiz? Narxi 16 ming. 16 ming. 21. 2021? 66 bin yürgen gazı bulan. 66 bin yürgen gazı bulan. Kraskası ne kadar bu? Kraska tozu. Bu Elegant Plus mu? Elegant Plus. Hemen sesi var. ABS var ha? ABS, Dizka, Magda var. Kraskası tozu. Cizah maşinası mı? Cizah maşinası. Kaç yürgen dediniz? 66 bin. 66 bin. Karayın, başıga neç pul verip oymaya neç pul içiyor? 42 milyon başıga. 42 milyon başıga? 42 milyon başıga. Oymaya 6 milyon 666 bin. 6 milyon? 2 milyon. Yani hem kirişleri bir yapıza olarak geldi. Nakke ne için kuruyorsun? Nakke 15.7 kuruyorsun. 15.7 ha? Maşına cevap, kraskası yok ha? Kraskası yok. Gaz unutulgan, 4. numa mı? Gaz pakalina. 4. pakalina. İşi gene mi özgürlükle kıyasın sen ki maşına? Özgürlükle kılın mı? Oşa oşa. Zavut suyu kan demiş, oşa. Balonları hem zavut suyu ha? Zavut suyu. Tak, hürmetli oğlanışlar, ne demiş? Numarını kaldıramızın katta bolla maşinasını. Arkada tanı, aldı, lakin tanırofkası yok iken. Xullas kraskasi toza deb aytishyapti, ma'lumotlar berdi.
Bir bu numara ne çakat? Telefon numarası. 90'lık 180 12 22. 90'lık 180 12 22. 180 12 22. Mana shu telefon raqam telefon qilsa, hurmatli obunachilar, agar yoqadigan bo'lsa, aka gentlar eng arzoni nech pul chiqadi? Qora. Qatta bo'lgan mashinasi. Eng arzoni pachkalari 16,5-17 bu anu avtomat korobka emas. Avtomat korobkasi. Avtomat tushdi-da ozgina. Ha, mexanikalari ular ham tashigancha. Mana bu qanaqasi bu? Bu mexanika. Bu mexanika arzonroq variant ha? Shunda. Bu style variant. Style. Bunda ABS bo'ladimi, bo'lmaydimi? ABS-siz chiqqan bo'ladi. Magnetofon bilan chiqqan, ABS-siz chiqqan. Magnetofon bilan chiqqan, ABS-siz chiqqan. Kraskasi qanaqa buni? Hozir hali yangi. Hali yangi. Qancha urgan dedingiz? 100 probek. Xullas ichini ko'rsa, ichida o'sha gentraniki. Ha, hurmatli obunachilar, oramiz ha. Apografi sidenasi bor. Faqat lyuk yetishmaydi-da. Yo, birinchi paysada. Ha. Hurmatli obunachilar, gentran bilasiz, ko'rsatuvchi shart emas, ochib, hamma yog'ini ko'rsat. Shu yangi pachka deyapti. 2023, sena 179 mingga chiqar ekan, 100 km yurgan. Xullas oy-moy to'lashlaring ham mumkin. Mana. Ha, ichlar bilan. O'rtacha aka, oy-moy qancha to'laydi bunga? Boshiga nechta pul to'lay qoladi? Buni eng kam to'lovi 48 milliondan boshlanadi. Ya boshiga 48 million beriladi. 48 million beriladi. Ikkin. Oy-moyi mana bu yerda yozilgan. 48 million bersa, bu yerda ko'p sifr. Oxirgisi. Mana bu? Ha, 5 million 940 ming so'mdan oy-moy to'lash kerak ekan bu birinchi paysasi. Ishlar bilan ko'rsating. Tak, shu ishlar nima shu? Gentra hamma shu, gentra bir xil gentra shu. Abagrensi shu. Aka, telefon nomerlari aytdik, hurmatli obunachilar. Faqat kommentariya suq avtomat 22. Avtomat 22. Qancha yurgan? 8000 yurgan. 8000 yurgan. Kraskasi qanaqa buni? Kraskasi qozda. Topdi. Konditsiyasi zeyda buni. Kondichasi bor, in kraskasi uchmagan. Bunga qanaqa o'zgarishlar kiritilgan? Yo'q, zavodga qanday bo'lsa o'shani. Gaz o'rnatilganmi? Yo'q. Benzinda yuradi. Bu ham avtomat. Mana. Bunaqasiga qo'y, yo'qmi chek. Men xullas o'rtacha shu 48 ming bilan chiqadi oy-moy. O'sha oy-moy 7 ming bilan yaqin. 3 yilgami? 7 ming atrofimi? Bunga lekin mejikar o'rnatib qo'yilgan ekan. Balonlar radnoy, orqada tonirovkasi. Mana o'sha gentra, o'sha gentra nima? Magnetofoni bor. Abagra sidenasi bor. Aqua print. Shu hurmatli do'stlar. Nima deymiz? Arzonlardan ko'rsataymi? Bo'lmasa ketdik, arzonlardan ko'rsatib o'taman. Tak, hurmatli obunachilar, nima qilay? Arzondan ko'rsataymi? Sizlar uchun mana arzonlarga o'tdik. Gentralarni yoniga yaqinlashib bo'lmaydi. Umuman yaqinlashib bo'lmaydi, do'stlar. Xullas Jizzax mashin bozorida. Assalomu alaykum. Aka, kimdan mashin? Yaxshimisiz, o'z yaxshimisiz, aka? Krasi qanaqa bo'libdi? İkta orqa eshikda orqa 10 krilada bor. İkta orqa eshik 10 krilada kraskasi bor. Qancha yurgan bu? 5 kruk. 5 kruk. 5 kruk motor. Motor Sonus. Ekonomichniy. Sonus motori. Qayer mashinasi? Jizzax shahar. Nech pul deysiz aka narxi? 58 deymiz. 58 million. Nima desa obunachilar yoqadigan bo'lsa, akamiz telefon nomerini tashib o'tamiz a. Ishdan bir ko'rsatsak aka. Moy yedimi, yemaydimi? Kelingan. Qani bir ma'lumot beringchi ishlar haqida. Ishlar mana yangi chexollar qo'yilgan. Aha, pishkola qilingan. Chirigan joylari bormi aka? Yo'q. Chirigan joylari? Baribir kraska qilingan, ustiga qaytadan sepib chiqilgan, chiqilgan bo'lib o'xshaydi. Ofishi absolyut bo'lmagan, faqat mana ikkita orqa eshik, orqa va 10 krilada kraska bor. Qolgan joyi. Balonlar yangimi? Balon yangi, 1,5 oy bo'lgan. Va aka, nechta orqasida gazi? 100 talik gaz baloni. Vizrichatka. Orqada 100 talik vizrichatka bor. Aka endi meni to'g'ri tushunasiz aka, yana nima deyapti demang? To'g'ri, orqada bomba bor-da vizrichatka, to'g'rimi? Xullas, mana hurmatli obunachilar, Nexia sastaniyasi. Xadovlar aka qilinganmi? Xadovda hozir ham ishi bor. Xadovda ishi bor. To'g'risini aytib qo'yaverasiz. Bu nechinchi paysi gazi? Yilini aytdingiz, yili necha dedingiz? 2004. 2004 yurgani 5 kruk. 5 kruk. Aka, boraga narxi necha pul qo'yasiz? Bo'lishi 55 bo'lsa. 55 bo'lsa berib yuborasiz. Variant ham berasizmi? Yo'q, variant yo'q.
Telefon numarasını aytın aka. 90'lık. 90'lık. 180. 180. 70. 61. 70. Qayerdan aka? Jizzax shahar. Jizzax shaharda yurgan ha? Yo'q, boshqa joylarda yurgan. Rayon bo'yicha. Jizzax shaharda yurgan. Do'stlar, yoqadigan bo'lsa, nima deymiz? Telefon qilasizlar va keyingi mashinaga o'tamiz. Rahmat aka. Endi pul kamlar ham mashina oladi, mana Nexia'ni nima avtokreditga berishayotgan ekan. Ko'rdilaringiz, Gentran ko'rdilaringiz, mashina ko'ryapsizlar, narxlari baland. Pul yo'qlarga mana endi har xil mana Cobalt'lar bor, Nexus'lar ham bor. Bu tarafga bu qarab turing Nexus'larga. Xo'p. Mana Nexus'lar ham bor avtokreditga. Bu hammasi Jizzaxnikimi? Aralash ekan, ha? Aralash. Assalomu alaykum. Yaxshimi? Sog'ingiz yaxshimi? Aka 2016. Aha. 2016 gibrid. Gibrid? 214 ming yurgan. 214 ming yurgan. Kraskasi qanaqa? Kraskasi akrilodan bo'ldi. Akrilodan? Bir oldin ochib ko'rsataylik. Так, bu adashmasam gibrid, ha. Gazi nechtalik bu? 4-chi pokoleniyami? Nechchi bu? Oddiy 3-chi pokoleniyami? Akkumulyatorlari? Akkumulyator zakon ne aynı akkumulyator. Motor moyidimi yemaydimi? Yo'q, motor qadavi yaxshi. Motorlari, qadavlari yaxshi zo'r. Так. Qayer mashinasi? Sizga Samarqanddan qilyapman. Xullas qarang, u variantga qarzga beradigan bo'lsa qancha berish kerak boshiga? Variantimiz avtokreditimiz bor, bosh to'lovingiz aka 21 million 951 ming so'm bo'ladi. Oylik to'lovingiz 3 million 132 ming so'mdan tushadi. Necha yilgacha berasiz? 3 yilgacha. 3 yilgacha. Bosh to'lov 21 million 951 ming. O'shanda oyma-oy qancha tushyapti? 3 million 132 ming so'm. O'rtacha 3 yilga o'shanda Nexia narxi necha pul bo'lyapti? O'rtacha 130 lirga boradi. Hurmatli obunachilar, so'kmaysizlar. Bunga bular aybdor emas, bunga kim aybdor? Mashina narxi ko'tarilib ketishiga. Jem aybdor, kim aybdor? Jem aybdor, to'g'rimi? 130 mana shuna o'tgan yili 6000 5000 dollar atrofi edi. Mana 1-2 yil ichida shunchalik narx o'sib ketdi. Hurmatli obunachilar, faqat so'kmanglar. Faqat yaxshi-yaxshi kompyuterni qoldirib qo'yinglar. Ichida bir ma'lumot beraylik ichiga. Qani? Balonlari yaxshi ekan holati. Balonlari yangi pashti. Chexol polik hammasi. Mana chexollar o'rnatib qo'yilgan ekan, poliklar. Mana. Shu Nexia-da. Orqasida nechtalik metan? Nechtalik yozilgan. Orqasi chirmaganmi? Yo'q. Hamma joy zakonetdi. Mana. Yuztalik. Yo'pre, shunday qo'shib qolarmidi o'zi? Mana. Ha, telefon nomeringizni qoldiring. 90'lık. 90'lık. 494. 494. 25-55. 25-55. Oldu, rahmat.